Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz tele tomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvining navbatdagi sonini tomosha qilib turibsiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlarining safari Xorazm viloyatida bo'lib turibdi. Xorazm viloyatidagi eng ulug' qadamjoylar, muqaddas ziyoratgohlar, buyuk zotlar haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Madaniyat va ma'rifat telekanalidan uzoqlashmang. Bugungi ziyoratimizni boshladik. Demak, qadrli do'stlar, kuzatuvchilar, bugun ziyoratimiz davomida Xorazm viloyati Shovot tumanida joylashgan buyuk mutasavvifalardan biri Yusuf Hamadoniy hazratlari haqida sizlarga ma'lumotlarni beramiz. Xaritadan manzilni Urganchdan ko'rganimizda o'rtacha 30 km atrofidagi masofa bor ekan. Demak, bugungi ziyoratimiz davomida sizlarga ham eng qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Marhamat. Kalit. Sizdan ham ma'lumot olsam maylimi? Yusuf Hamadoniy hazratlari haqida Shovot tumanida joylashgan ekan, 30 km uzoqlikda deyishdi. Urganchda qayerdan aynan o'sha Shovot tumaniga ziyoratgohga ketish mumkin? Ziyoratgohga istalgan, Urganchning istalgan joyidan borsa bo'ladi. Dehqon bozoridan, bozor taraflaridan xohlagan marshrutlar, taksilar bor, shular bilan. O'rtacha narx qancha? O'rtacha 15 ming, 20 ming. Kishi boshiga. Kishi boshiga. Rahmat aka, salomat bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, demak, ko'rdingiz, Urganch dehqon bozoridan o'rtacha 10-15 ming so'mga Shovotni o'sha ziyoratgohgacha borish mumkin ekan. Demak, xulosa qilish mumkinki, sizdan faqatgina kelishga nisbatan xohish bo'lsa bo'ldi. Demak, muqaddas ziyoratgohlarda yana ko'rishamiz. Bizni ziyoratimiz boshlandi. Do'stlar, qadrli kuzatuvchilar, teletomoshabinlar, har doim ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olish jarayonidan avval mashinani buyurtma qilib qo'yardik, lekin bugun o'rtacha masofa 30 km bo'lganligi va ketish yo'li joyi aniq bo'lganligi sababli taksi xizmatidan foydalanishga qaror qildik. O'rtacha aytganlaridek 10-15-20 ming so'mga bemalol Shovot tuman ziyoratgohigacha yetib borish mumkin ekan va yana bir jihatga alohida e'tibor berishingizni so'ragan bo'lardim. Agar ziyoratga yoki sayohatga bormoqchi bo'lsangiz, mehmonxona tanlashda shundoqqina katta yo'lning ustida bo'lsa, sizga istalgan hududingizga borishga qulaylik bo'ladi. Demak, taksi to'xtatamiz hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shovot tumaniga boramiz. Kishi boshiga 10 ming so'mdan bersak bo'ladimi? Bo'ladi. Aha, rahmat. Qani, ketdik. Demak, qadrli kuzatuvchilar, yana bir bora eslatib o'taman, ziyoratga yoki sayohatga boradigan bo'lsangiz, quyoshdan to'sadigan ko'zoynaklarni yoki teringizni yopadigan yengilroq kiyimlarni kiyib olishingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Va albatta hozir ziyoratgohga kiramiz va sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Yana bir bora ko'rsatuvimizning maqsadini eslatib o'tmoqchiman. Sizning ham ziyoratingiz sababchi bo'lish bizning asosiy maqsadimizdan biri. Sizni ziyoratgohlarda ko'rsak, bizning ham murodimiz hosil bo'lardi. Demak, biz boshladik. Ziyoratgohga kelganda albatta ziyorat qoidalariga amal qilishni unutmang. Agar ziyorat qoidalari haqida to'liq ma'lumot bilmasangiz, ziyoratgohning kirish eshiklari atrofida aynan ziyorat qoidalari haqida ma'lumotlar keltirilgan bo'ladi. O'sha ma'lumotlarni o'qib, so'ngra ziyorat qoidalariga amal qilish kerak. Biz hozir ushbu ziyoratgoh imom bilan gaplashib qo'yganmiz. To'g'ri, tanimayman o'zim ham. Kirib hozir sizlar uchun manfaatli bo'lgan ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Madaniyat ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvini kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, xormanglar. Ziyorat ko'rsatuvi bilan Sirojiddin man. Kuni kecha Xushnud domla bilan gaplashgandik. Qolasizlar. Men Xushnud domla. Aha, yaxshimisiz domla. Xushvaqt bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Ziyorat ko'rsatuvini bugun aynan mana shu Yusuf Hamadoniy ziyoratgohida olib, yurtdoshlarimiz uchun ham manfaatli bo'lgan, qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni bersak.
Menimcha aynan xorazmliklarning o'zi ham Yusuf Hamadoniy ziyoratgohiga qiziqishadi, chunki kelganimizda erta tong bo'lishiga qaramasdan allaqachon mashina-mashina ziyoratchilar kelib, bu yerni ziyorat qilib, o'zlari uchun ma'lumotlarni olib ketishayotgan ekan. Xorazm viloyatimizda eng katta ziyoratgohlardan hisoblanadi. Nafaqat Xorazm, boshqa qo'shni respublikalardan ham ko'plab ziyoratchilar kelib, ruhiy ma'naviy oziq olib ketadigan bir ulug' bir maskanlardan hisoblanadi. Domla, keling suhbatimizni Yusuf Hamadoniy hazratlarini o'sha hayot faoliyatlari bilan bog'lasak, u kishi kim bo'lganlar, qanday kasb bilan shug'ullanganlar, u kishini avlodlari hozirgi kungacha bormi, ajdodlari kim bo'lgan, u kishidan bizga qanday meros qolgan, shu haqida gapirib bersangiz. Rahmat. Hozir mana shu turgan joyimiz Xorazm viloyati Shovot tumani Beshmergan mahallasida Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi joylashgan. Mustaqillik sharofati bilan barcha ziyoratgohlar obod qilingani kabi Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi ham keng ko'lamli obodonlashtirish qurilish ishlari amalga oshirilgan. O'zlari qayerda tavallud topganlar? Yusuf Hamadoniy hazratlari Eronning Hamadoniy viloyati Buzanjit qishlog'ida shu milodiy 1048 yilda tavallud topganlar. Demak, Erondan kelib shu yerda o'zlarining kasblari bilan shug'ullanganlar. Ha. Yusuf Hamadoniy hazratlari o'sha davrda Bag'doddagi Nizomiya madrasasiga talaba bo'lib o'qishga kiradilar. O'sha paytlarda yetuk alloma Shayx Abul Isoq hazratlari mashhur Nizomiya madrasasi mudarrisi bo'lganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini iste'dodli, ixlosli ekanliklarini ko'rib, katta e'tibor qaratib, Yusuf Hamadoniy hazratlariga fiqh, falsafa va mantiq ilmlari bo'yicha saboq beradilar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini Xorazm diyoriga tashrifi milodiy 1105-1115 yillarga to'g'ri keladi. Yusuf Hamadoniy hazratlari tariqat tasavvufi yo'nalishi bo'yicha Qodiriya sulki asoschisi Abdul Qodir Giloniy, ya'ni G'avsul Azam pir bilan ham suhbat bo'ladilar. Yusuf Hamadoniy hazratlari markaziy Osiyo hududida Hojagon tariqatiga ilk bor asos solganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlari shogirdlari Xo'ja Hasan Andoqiy hazratlari bilan Xorazmga safarga chiqadi. Xorazm shohlar poytaxti Gurgan shahriga yetib kelishadi. Xorazm shoh bu shayx hazratlarini katta hurmat va e'zoz bilan kutib olib, shayx hazratlarini shu o'zlarini tariqatlarini yuritishlik uchun katta xonaqoh qurdirib beradi. Yusuf Hamadoniy hazratlarini silsilai shariflari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sahobalari Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga borib taqaladi. U kishini ota-onalari taqvolli insonlar bo'lishgan. Yusuf Hamadoniy hazratlari ilk saboqlarini qishloqlarda olib, hasovatni chiqarib, keyinchalik Isfixon shahridagi madrasalarda tahsil oladi. Domla, Yusuf Hamadoniy hazratlari Xorazmga necha yoshda kelgan bo'ladilar shunda? Yusuf Hamadoniy hazratlarini shogirdlari Hasan Andoqiy hazratlari bilan kelishligi shu 57 yoshlarida kelgan bo'ladilar. Domla, u kishining avlodlari haqida ham ma'lumotlar bormi? Keyinchalik avlodlari davom etdimi? Yusuf Hamadoniy hazratlarini avlodlari to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Bag'dodda 15 yilga yaqin yashaydi. Tasavvuf ta'limoti bo'yicha yetuk olim darajasiga erishishadi. Albatta, bu maqomga erishishida ustozlari Shayx Abul Isoq Shiroziy hazratlarini roli katta bo'ladi. Yusuf Hamadoniy hazratlari o'sha joyda xonaqoh ochib, Xorazm
İran, Xorasan, Arabistan, Hindistan ülkelerinden köple şahitler keledi. Yusuf Hamedani Hazretleri ularga asasen fikh ve tefsirden sabak verdi. 1112 yılda Hocakan tarikatı asasçısı bulgen Abdülkadir Gilani yani Gavsul Azam Pir bilen uçlaşıp hem sohbet buladılar. Şundan ki Merkezi Asya'ya tasavvuf talimatı asası da ilk bar Hocakan tarikatı'ya asas salgeller. Yusuf Hamedani Hazretleri'ni Xorazm diyarı'daki faaliyeti 1105-1115 yıllarına doğru geledi. Domla, ushbu ziyoratgoh hududida qadimiy quduq ham bor ekan. Mahalliy aholining aytishiga qaraganda, uzoq yillardan bu quduqdan foydalanishgan. Avval juda kichik bir xaroba holatdagi quduqni keyinchalik aholi maxsus quduq shaklida keltirishgan. Suvini ham shirin deyishyapti. Haqiqatan ham yoshi ulug'lardan bizni ham eshitishimizga qaraganda avvaldan bo'lgan quduq. Uvoqlarinda o'zi şimdi bulak şeklinde çıkıp durgan, ana kiyençelik ahali tamamından, kiyençli ziyaretçiler tamamından onlar gibi kuleylik buluştuk için, sulardan alıp içip, bahramet buluştuk için, bana şimdi halette terle koyulgen. Domla, bu yerde hoş hazır, makbaranı koru yapmaz. Bu makbarada hakikaten hem Yusuf Hamedani'nin uzları defnetli yerler, doğru mu? Yusuf Hamedani Hazretlerini cesedi bu içe herkese yapsızlar bu. Yani? Yani köpçülük membelerde özlerine tuğulup özken Hamedan vilayeti Buzancit kışağıda defın kılgenliği kengisi Yusuf Hamedani Hazretleri Xorazı Mavra Urnahır'da hem faaliyet gözetip en bir membelerde Maruge kuygenliği kengi malumatlar hakikaten hem Yusuf Hamedani Hazretleri özünü Hocakan tarikatını Xorazm diyarında tarikat geldikleri, bu yerde hem köplab şakitler bu geldikleri, bu kişi geçiyor, hürmetleri, kette bu geldikleri sebepleri, Xorazm vilayeti meneşi Şavat Tumanı'daki 5 milyon kuşlağı da hem makbara kurulgu. Makbara kurulgu. Onun hakiki cesetleri, kayıtlı ikeliki doğrusu da anık bir malumatlar yok. Aha. Domla, keling, ko'rsatuvimiz ananasiga ko'ra hozir maqbarani oldiga borib, o'tganlarning haqqiga bitta Qur'on tilovat qilsak-da, ana undan so'ng suhbatimiz davom ettirsak. Ma'qulmi? Ma'qul, Sirojiddin. Ketdik unda. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Domla, hozir asosiy eshikdan kirishda o'ng tomonda ham, sol tomonda ham qabrlar borligini ko'rish mumkin-da. Kirib hozir birgalikda shu qabr egalari bilan ham tanishtirib o'tsak. Yaxshimi? Xo'p. Marhamat. Sirojiddin, bu yerda 3 ta avliyoning qabri mavjud. Hozir turganimiz Qavsul Azam Pir. 1112 yillarda Yusuf Hamedani Hazratlari Abdülkadir Gilani, yani Qavsul Azam Pir bilan uchrashib ham suhbat bo'lganlar. Qavsul Azam Abdülkadir Gilani Hazretleri Qodiriyya suluki asoschisi bo'lganlar. Yusuf Hamedani Hazretlarini ham Xorazmga kelib, Xojagon tarikatini yoyishlikda ushbu zotni hissalari ko'p bo'lgan. Qavsul Azam Abdülkadir Gilani Hazretleri ham İranlı Gilani vilayetinde tug'ilganlar. Bu kabir Abdülkadir Gilani Hazretlerinin kabirleri. Abdülkadir Gilani Hazretleri ham
İran şehrine Gilani vilayetinde tugulganlar. Miladi 1077 yılda. Kadiriye sülükü asasçısı bu geldiler. Yusuf Hamadani Hazretleri bilen miladi 1112 yılda Yusuf Hamadani Hazretleri bilen hamsuhbet bu geldiler. Bu tarafta Yusuf Hamadani Hazretleri'nin kabri bilen Seyyid Hamadani Hazretleri'nin kabri. Bu Yusuf Hamadani Hazretleri'nin kabirleri. Ayrım manbelerde Ramzi deyildi, ayrım manbelerde hakiki deyildi. Lekin aniq ilmiy izlanishlar hali olib borilgani yo'q. Aha. Bu kabir Said Ali Hamadani Hazretleri kabri. Tarihi ma'lumotlarga ko'ra Yusuf Hamadani'den tahminen 100 yıl keyin Said Hamadani dünyaya kelgan. Said Hamadani Hazretleri ham Yusuf Hamadani Hazretleri'nin avlodlari hisoblanadi. 1314 yılda İran şehrinde ziyoli oilada tavallud topganlar. Said Hamadani Hazretleri ham tasavvuf talimatı yüzesinden köpkine eserler yazıp kaldırganlar. Ayniqsa şu devletin boşkarış meseleleri yüzesinden ham eserler yazıp kaldırganlar. Domla rahmat ma'lumotlar uchun endi o'sha hali gaplashgan quduğumuzun oldiga borsak-da biz ham suvdan tatib ko'rsak. Rahmat. Hadi ketdik unda. Mana bu boyagi siz aytgan quduq. Aha. Qani kirinchi marhamat. Mahalladagi keksa avlod vakillari bu yerda quduq ekanligini aytishadi. Aniq kim tomonidan qanday holatda qazilganligi to'g'risida ma'lumot yo'q. Lekin qadimiy deyishadi. Qadimiy lekin buni ichi rosa chiroyli qilingan ekan. Chiroyligi nimada? Ichidan bir tekis g'isht terib chiqishgan ekan-a. Xorazmda shunday quduq qilishadi. Aha. Tegiga, tagiga tut daraxtidan sol deb aytiladi. Sol qilib ustiga g'ishtdan terib chiqishadi. Ha, eng tagida demak tut daraxti bo'ladi. Tut daraxtidan sol qilinadi, sol deb aytiladi. Keyin ustiga g'ishtdan terib chiqishadi. Bu demak yon atrofi ko'chib ketmasligi uchun. Ha, yon atrofi ko'chib ketmasligi uchun. Domla, yana bir jihatda juda yaqin masofadan suv chiqadi. Menimcha 3 metr nari borsa. Bizda Xorazm sharoitida yer osti suvi yaqin. Aha. Yaqin. Shuni hisobiga yer ko'rgandan keyin 1,5-2 metr ayrim joylarda 3 metrdan keyin suv chiqadi. Aha. Mana shu suvni ta'min totib ko'rsam, bu yerda o'tirgan 80 yoshli onaxona aytdilarki, dim shirin bu yerni suvi degan gapni aytdilar-da. Qani ta'mini ko'raylikchi, qanaqa ekan? Shu kelgan ziyoratchilar ham suvda ichib uylarga olib ham ketishadi. Ha, uyga shifo bo'lsin, tabarik deb. Ushbu ziyoratgohni fayziga fayz qo'shib turgan joylardan biri hisoblanadi. Suvni hozir ta'mini ko'rdim, ozgina sho'rligi bor, lekin qanaqadir yoqimli ta'm. Bizni Xorazmda suvlarimiz ozgina sho'rku. Sho'r bo'lgandan keyin ko'p narsamiz sho'r. Men Xorazmda bunaqa yaqin joydan quduq chiqib suv olish mumkinligini rosti o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Qarang, nari borsa 3 metr uzoq suv chiqadi. Bizda shunday. Bu suv qurimaydi hech qachon. Yozda issiqda ham. Yo'q. Ham yana bir joyi quduqning suvi sovuq bo'ladi, muzdek bo'ladi. Aha. Muzdek. Qishda biroz ilsa kerak. Qishda ilik bo'ladi. Aha, qishda ilik bo'ladi. Qishda ilik bo'ladi. Yozda muzdek bo'ladi. Haqiqatan. Alohida turba ham o'tkazilgan. Suvni tozalab turish uchun moslama qo'yilgan. Tez-tez suv tozalab turiladi. Aha. Yaxshi. Qani, chiqaylik unda domla. Marhamat. Thank you.
Domla, majmua hududida o'sha qadimiy masjid ham bor ekan-a? Yusuf Hamadoniy ziyoratgohida shu mahallaning masjidi ham bo'lgan. U masjidda besh vaqt namoz, juma namozlari o'qib turgan. U masjid bu tarafta bo'lgan. Aha. Keyin mustaqillikdan keyin 92-94 yillarda Yusuf Hamadoniy ziyoratgohida katta obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshiriladi. O'sha paytda yangidan masjid quriladi. Aha. Va yana bizga mutasaddilarning ma'lumot berishiga qaraganda Yusuf Hamadoniy majmuasi qayta rekonstruksiya ishlari olib borilayotgan ekan. Hozirda o'sha masjid atrofi ham yangilanayotgan haqida aytishdi-da. Keling o'sha masjidni ham ichini borib bitta ko'rsak-da tanishsak. Ma, yaxshimi? Qani ketdik. Yangi masjid bu. Aha. Bu masjid 94 yillarda yangidan zamonaviy klub qurilib, ro'yxatdan o'tgan. Hozir mana masjidga kiramiz. Mana masjidimiz. Bu masjidning sig'imi 300 kishilik. Oddiy kunlarda 25-30 nafar, juma kunlarinda 300-350 nafar namozga kelib ibodatini ado qiladi. Rahmat. Domla, hozir masjidning ichiga kirib bir narsani ko'rdim-da, ortiqcha hashamat, turli ranglardan foydalanmasdan oddiygina shaklda qurib bitkazilganiga. Mana qayta ta'mirlash jarayonida bu masjid o'zgartirilib, kengaytiriladimi yoki o'z holida qoladimi? Hozirgi qarorga asosan bu masjid kutubxona bo'lib qoladi. Demak, necha yuz o'rinlik bo'ladi? 1100 o'rinlik zamonaviy masjid bo'ladi. Aha, juda katta masjid qurilarkan-da, demak, masjid bo'ladi. Ham bu ziyoratgohda yana turizm salohiyatini rivojlantirish maqsadida chet davlatdan kelgan ziyoratchilar uchun 50 o'rinlik mehmonxona quriladi. Tahoratxonalar bor. Keyin hunarmandlar markazlari, do'konlar qurilishi rejalashtirilgan. Aha. Domla, mana hozir maxsus qaror chiqqan, bu yerni kengaytirish, turistik salohiyatini yana ham oshirish bo'yicha. Endi bu qurilish ishlari qachon yakuniga yetadi? Ziyorat ko'rsatuvchi ijodkorlar balki navbatdagi Xorazm viloyatiga kelganimizda tayyor holatda ham ko'rsatishimiz mumkin bo'lar balki. Qurilish ishlari hozir jadal ravishda amalga oshirilmoqda. Rejaga ko'ra shu 1 yil ichida chiroyli qurilishlarni yakunlab ziyoratchilarni ixtiyoriga topshirish niyatidamiz. Sizga bugungi javoblar uchun, samimiy suhbat uchun minnatdorligimizni bildiramiz va bizni Xorazm viloyatidagi safarimiz davom etadi. Rahmat kattakon do'stlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Sizlar ham olib borayotgan ishlaringizga Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat va Ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Ziyorat ko'rsatuvi ijodkorlari Xorazm viloyatida bo'lib, Xorazmning e'tiborga molik bo'lgan qadim ziyoratgohlari, muqaddas shaxslari haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boryapmiz va ko'rsatuvimizning ushbu sonida Shovot tumanida joylashgan Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi haqida sizlarga ma'lumotlarni berdik. Agar Xorazm viloyatining Shovot tumani yo'lingiz tushsa, albatta ushbu ziyoratgohga kelasiz degan umiddamiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlarining maqsadi ham yagona: siz azizlarning ziyoratingizga sababchi bo'lish. Muqaddas ziyoratgohlarda yana ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.